hurmatli haydovchilar va harakat ishtirokchilari. Respublikamiz hududida ob-havo sharoitining keskin o'zgarganligi sababli yo'llarda ko'rinish cheklanib, ayrim hududlarda kuchli yomg'ir yog'ishi kuzatilmoqda. Hozirgi ob-havo sharoitidan kelib chiqib, sizlardan yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishingizni hamda avtomobillarning texnik holatini hisobga olgan holda belgilangan me'yordan oshmaydigan tezlikda harakatlanishingizni o'ta zarurat bo'lmasa, uzoq safarga chiqmasligingizni tavsiya qilamiz. Transport boshqarishda xavfsizlik kamarini taqib oling. Avtomobillar o'rtasida oraliq masofani saqlang. Noqulay ob-havo sharoitida piyodalarning ko'rish imkoniyati cheklanganligini yodda tuting. Shuningdek, piyodalardan ham qatnov qismini kesib o'tishda o'ta ehtiyotkor bo'lishlarini, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'raymiz. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati sizlarga bexatar yo'llarni tilaydi.